Assalomu alaykum. Chegara bilmas tarix ko'rsatuvining o'tgan galgi sonlarida xorijlik olimlarning yurtimizda olib borayotgan faoliyati haqida so'z yuritganmiz. Bu gal esa ko'rsatuvimizda non-an'anaviy tarzda sharq allomalarining xorij ilm faniga, jahon ilm faniga qo'shgan hissasi haqida so'z yuritmoqchimiz. Bu galgi suhbatdoshimiz esa biologiya fanlari doktori ustoz Baxtiyor Rasulov. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Vatanimizdan yetishib chiqqan va umuman musulmon dunyosi islom renessansiga mansub bo'lgan olimlar jahon ilm fani va sivilizatsiyasi tamaddunda o'ziga xos o'rin tutishgan, hatto ayrim o'rinlarda jahon ilm fani rivojiga o'ziga xos turtki berishgan. Men ijtimoiy tarmoqlarda, xususan Facebookda bir qator maqolalar e'lon qildim mana shu xususda. Umuman olganda yurtimizdan o'sha chiqqan va sharq mamlakatlarida tug'ilib o'sib ilmiy faoliyatini olib borgan olimlar o'rta asrlar Yevropasi ilm faniga juda katta ta'sir ko'rsatishgan, xususan o'sha aniq fanlar deymiz, o'sha vaqtda endi odatda umumiy tabiiy fanlar, tabiatshunoslik deb qabul qilingan va fanlar asta-sekinlik bilan ajralib chiqish boshlagan edi. Xususan o'sha vaqtda mana fizika, kimyo, matematika, tibbiyot, farmatsevtika va shunga o'xshash bir qator fanlar rivojlanish bosqichida edi va ana shu fanlarni rivojida o'sha bizning diyorimizdan yetishib chiqqan islom renessansiga mansub olimlar juda katta hissa qo'shgan. Aytaylik, mana kimyo fani asoschisi otasi deb tan olinadigan Jobir ibn Hayyom deymizmi, yoki mana meditsinani otasi ibn Sino deymizmi, yoki matematikada bir qator kashfiyotlar qilgan Al-Xorazmiy deymizmi, bularni hammasi mana shu butun boshli bir silsila, butun boshli bir davrni mahsul edi. O'tmishga nazar tashlasak, sharq mamlakatlarida ilm fan taraqqiy etib, texnologiyalarda katta burilishlar amalga oshirilgani, ilmiy markazlar ommaviy ravishda ochilganini ko'rish mumkin. Bag'doddagi Hikmat uyiga o'xshash ta'lim dargohlari, fanlar akademiyalari, Xorazmda Ma'mun akademiyasi, shuningdek Qohirada, Samarqandda, Fasda, Buxoroda, Qurtubada va boshqa ko'plab shaharlarda ilm markazlari tarqalgan edi. Bu ilm maskanlarida sharq allomalari o'zlarining ixtirolarini amalga oshirib, yangi fanlarga asos bo'lgan asarlarini yaratganlar. Bugungi ilm fan taraqqiyotining shu darajaga yetishishiga ko'plab sharq alloma va olimlari katta hissa qo'shgan. Sharq allomalari 9-10 asrlarda hozirgi zamonaviy kimyo faniga ham asos solishgan. Ular tufayli dunyo ilmida kimyo, haydash kubi va ishqor kabi atamalar paydo bo'lgan. Sharq olimlari dunyoda birinchi bo'lib kimyoviy tadqiqotlar amaliyotini yo'lga qo'yganlar. Ibn al-Nafis va Abu Ali ibn Sino kabi buyuk shifokorlar yozgan asarlar 19 asrgacha butun dunyoda tabobat borasida o'quv qo'llanma sifatida o'qib o'rganilgan. Yevropa olimlari sharq allomalari ixtiro qilgan astronomik asbob-uskunalar yordamida yangi dunyoni kashf etganlar. Yevropa olimlari sharq allomalari ixtiro qilgan astronomik asbob-uskunalar yordamida yangi dunyoni kashf etganlar. Yer shari aylanasini ilk bor o'lchaganlar ham, o'ta aniqlik bilan dunyoning ilk xaritasini tuzganlar ham sharq olimlari bo'lgan. 9 asrdan boshlab Hindistondan G'arbiy Ispaniyagacha cho'zilgan ulkan mintaqa jamiyatini ixtiro va kashfiyotlar muhiti qamrab olgan. Biroq o'sha vaqtda Yevropaning bu ulkan ilmiy boylikdan bahramand bo'lishiga hali ancha vaqt bor edi. Sharq mamlakatlari, xususan musulmon dunyosida birinchi o'sha bunda ilmga bo'lgan targ'ibot, ilm olishga bo'lgan chaqiriq juda muhim edi va aniq fanlarni yuzaga kelishi, alohida fan sifatida ajralib chiqishi, oldi mana fan tarixiga qaraydigan bo'lsak, antik davrlarda qadimgi o'sha Yunon sivilizatsiyasini ko'radigan bo'lsak, o'sha vaqtda bitta fan bo'lgan falsafa, natural filosofiya deyilgan va hamma narsa shu falsafiy
tushuntirish harakat qilingan va asta-sekin fanni rivoji, taraqqiyoti o'sha natur filosofiyani ayrim ko'rinishda xususiylashib borishi, masalan, fan yo'nalishidan ajralib chiqish bilan davom etadi va yani kimyo, biologiya, matematika, astronomiya, geometriya o'sha o'rtasi handasa deyilgan qator fanlar yuzaga keladi. Endi har bir fanni rivojida islom renessansiga oid mansub olimlarni nomma-nom sanab o'tish to'g'ri bo'ladi. Masalan, biz mana aniq fanlar bo'yicha mana ilmiy ishlar olib boramiz, o'sha xorijga chiqamiz, tajriba almashamiz. Shunda xorij universitetlari darsliklarida albatta musulmon olimlarini, xususan islom renessansini har bir fan yo'nalishida qo'shgan hissasi e'tirof etiladi. Kimyo fani o'sha o'rta asrlarda umumiy nom bilan alkimiyo, alkimiya deb tushunilgan va bu yerda bu fanni aniq bir qonun qoidasi, usul tadqiqot usullari, nazariy qarashlari mavjud emas edi va bu yerda o'sha ko'proq tasodifga asoslangan, ko'proq shu taxminiy kuzatuvlarga asoslangan tajribalar olib borilgan va bu yerda narsa hodisalarni mohiyatda tushuntirish imkoniyat mavjud emas. Lekin mana islom renessansi buyuk vakili Jobir ibn Hayyon bu kimyoda o'ziga xos inqilob yasaydi. Kimyo fanini mustaqil fan sifatida ajralib chiqishida uning asarlari, uning tadqiqotlari muhim rol o'ynaydi va u ilk bor kimyoda empirik tajriba, ya'niki tajribaga asoslangan tadqiqot metodlarini asoslab beradi. Bir qator jihozlarni yasaydi va kimyoda hozircha qo'llaniladigan aytaylik, masalan, ekstraksiya usulini, distillyatsiya moddalarni sintez, ya'ni hosil qilish, ularning xususiyatlarini baholash bo'yicha bir qator kuzatuvlar olib boradi, tajribalar olib boradi va ana shu tajribalarni umumlashtirib Kitob al-Kimyo, arabchasi Kitob al-Kimya degan bir asar yozadi. Bu kitob o'rta asrlarda lotin tiliga tarjima qilinadi va Yevropa universitetlarida qo'llanma sifatida foydalanadi. Endi nima uchun lotin tiliga tarjima qilindi degan savolga javob beradigan bo'lsak, musulmon dunyosida islom renessansida ilm fanni tili arab tili bo'lgan bo'lsa, Yevropada u lotin tili edi va hamma asarlar lotin tiliga tarjima qilingan. Va shuni aytib o'tish kerak, o'rta asrlarda arab tilidagi asarlarni, manbalarni lotin tiliga tarjima qilish uchun alohida maktab bor edi va alohida bir yo'nalish yuzaga kelgan. Abu Abdulloh Jobir ibn Hayyon mashhur kimyogar, shifokor, hakim, matematik va astronom sifatida tanilgan. Tuz shahrida asli eronlik dorishunos Hayyon Azdiy oilasida tavallud topgan. Hayotining asosiy qismini Bag'dodda o'tkazgan. O'rta asrlarda Jobir ibn Hayyon Yevropada Geber nomi bilan tanilgan. Jobir ibn Hayyon zamonaviy kimyoning otasi deya e'tirof etiladi. Jobir ibn Hayyondan oldin kimyo sohasiga hunarmandchilikning bir bo'lagi sifatida qaralgan. Ammo ibn Hayyon kimyoni rivojlantira oldi va uni o'sha boshlang'ich darajadan eng yuqori darajaga ko'tardi. Shuningdek, olim kimyoviy moddalar ishlab chiqarish va ularning o'zaro ta'sirini asosiy qoidalarini o'rnatdi. Shuning uchun Jobir ibn Hayyon shubhasiz barcha kimyogarlarning ustozi hisoblanadi. Mashhur kimyogar ilmiy tajribalar natijasida ko'plab kislotalarni aniqlashga muvaffaq bo'lgan. U o'z laboratoriyasida haydab ajratib olish, eritish, kristallanish, distillash, tozalash, oksidlanish, bog'lanish, filtrlash jarayonlarini doimiy ravishda takomillashtirdi. Sulfat kislota ishlab chiqarish uchun reaksiyalarni amalga oshirdi. Spirtlar, metallar va minerallarning tasniflarini ishlab chiqa boshladi. Jon Daltonning kashfiyotidan 10 asr oldin Jobir ibn Hayyon elementlar orasidagi bog'lanish sifatida kimyoviy bog'lanishlar tasvirini yaratdi.
Bugungi kunda zamonaviy asbob-uskunalar, jihozlangan laboratoriyalar mavjudligi bilan 1250 yildan ko'proq vaqt oldin Jobir ibn Hayyon o'z davridan ilgarilab ketgan olim bo'lganligi ayon bo'ladi. Priston universiteti professori Filip Hitsi o'rta asrlarda kimyoning paydo bo'lishini tahlil qilib, shunday yozadi. Sharq olimlari tibbiyot, astronomiya, matematika va kimyo fani rivojiga ulkan hissa qo'shdi. Ibn Xaldun Jobir ibn Hayyon haqida aytadi. Odamlar kimyonni Jobirga tegishli deb bilishadi. Shuning uchun ham uni Jobirning fani deya atashadi. Jobir ibn Hayyon kimyo fani asoschisi sifatida fanning o'zagi hisoblangan bir qancha ilmiy tajribalarini amaliyotga kiritdi. Alkimyo kimyo fanining boshlang'ich ko'rinishi bo'lib, ushbu fanda oddiy metallarni oltin va kumushga aylantirish haqida bahslar yuritilgan. Shu bois ushbu fan Jobir kimyosi yoki Jobir hunari nomi bilan atalgan. Shuningdek, olimga kimyogarlar shayxi hamda kimyoning otasi degan sharafli unvon berilgan. Fransuz tarixchisi Gustav Le Bon olimning asarlari haqida shunday yozadi. Jobir ibn Hayyonning kitoblaridan Sharq alomalarining kimyo fanidagi barcha yutuqlarini qamrab olgan katta ensiklopediyani tuzish mumkin. Uning asarlarida oldin fanga ma'lum bo'lmagan kimyoviy birikmalar tavsiflangan. Jobir ibn Hayyon yevropalik olimlar Jon Dalton, Otto Hahn, Andrew Fermi, Albert Einsteindan 1000 yil oldin atom ustida tadqiqot o'tkazgan hamda ilk marta termoyadroviy kuch fikrini ilgari surgan. Jobir ibn Hayyon ko'plab asarlar muallifi hisoblanadi. Abul Faraj Muhammad ibn Nadim Bag'dodiy o'zining asarida olimning kimyoga oid 306 ta asari borligini qayd etadi. Biroq ushbu kitoblar bizgacha yetib kelmagan. Ammo olimning asarlari asl nusxalarining 80 ga yaqini dunyoning turli burchaklaridagi kutubxonalarda saqlanadi. Jobir ibn Hayyonning o'sha kimyoga, tibbiyotga, mineralogiyaga va boshqa sohalarga oid asarlari tarjima qilindi. Ular orasida eng mashhuri Kitob al-Kimyo asari edi. Kitob al-Kimyo o'sha davrdagi juda ko'plab olimlarning, Yevropa olimlarining ilmiga, bilimiga, dunyoqarashiga kuchli ta'sir ko'rsatgan. Yevropani o'zgartirgan kitob nomli maqola yozib, ana shu Jobir ibn Hayyonning Kitob al-Kimyo asari tarjima qilingandan so'ng Yevropada birin-ketin olimlar paydo bo'la boshlaydi. Biz hozirgacha ularni taniymiz, dunyo fanlarini e'tirof etadi, xususan Albert Magnus yoki Paracels. Bu olimlar ana shu alkimiya asariga sharhlar yozadi va ana shu o'zlarini ilmiy tajribalarda alkimiyoda bayon etilgan barcha tadqiqot usullaridan foydalanishadi. Demakki, kimyo fanini rivojlanishda birinchi dastlabki manba sifatida Jobir ibn Hayyonning ana shu asarlarini ko'rish mumkin. Ulug' vatandoshimiz Muso Muhammad al-Xorazmiy birinchi bo'lib algebra faniga asos solgan. Algebra so'zi fanga uning Al-Jabr al-Muqobala risolasidan olingan. Olimning nomi esa algoritm shaklida fanga kirgan. Uning arifmetikaga oid risolasi 12-chi asrdayoq Ispaniyada tarjima qilinib, shu asosda darsliklar yozilgan. Aynan al-Xorazmiy birinchi bo'lib 0 raqamini ishlatib, algebrani chiziqli va kvadrat tenglamalarini yechishning umumiy usullari haqidagi mustaqil fan sifatida kiritdi va bu tenglamalarning tasnifini berdi. U sinus, kosinus, tangens va kotangens funksiyalarini o'z ichiga olgan batafsil trigonometrik jadvallarni ishlab chiqdi. Al-Xorazmiy asarlari arab tilidan lotin tiliga, so'ngra yangi Yevropa tillariga tarjima qilingan. Ular asosida matematikadan turli darsliklar yaratildi. Al-Xorazmiy asarlari uyg'onish davri fanining shakllanishida muhim rol o'ynadi. Hamda Sharq va G'arb mamlakatlarida o'rta asrlar ilmiy tafakkurining rivojlanishiga samarali ta'sir ko'rsatdi.
Al-Xorazmiy butun dunyoga matematika tarixida muhim rol o'ynagan asari, al-jabr va al-muqobala hisobi haqida qisqacha kitob bilan tanilgan. Yana bir ulug' olimimiz Ahmad Farg'oniy, falakshunoslikning otasi sanaladi. Uning samoviy harakatlar va umumiy ilmi nujum kitobi 12 asrda Yevropa tillariga tarjima qilinib, Alfraganus degan lotincha nom bilan bir necha asr mobaynida g'arb universitetlarida astronomiyadan asosiy darslik sifatida o'qitilgan. Zaminimizdan chiqqan Al-Xorazmiyni olishimiz mumkin. Buni hozir mana aytaylik, masalan, algebra fanni nomi al-jabr al-muqobala asaridan olingani bilamiz. Informatsion texnologiyalar asosi bo'lgan algoritmlarni biz Al-Xorazmiy nomi bilan bog'laymiz yoki Beruniyni biz tan olamiz yoki Ibn Sino. Ana shu olimlar Renessansga mansub bo'lgan olimlarning barcha asarlari arabchadan lotin tiliga tarjima qilinib, Yevropa universitetlari qo'llanma sifatida o'qitilgan va o'sha o'quv protsessini ajralmas qismi hisoblangan bu kitoblar. Tibbiyot va fizika sohasida tadqiqotlar olib borgan yana bir sharq allomalaridan biri Ibn al-Haysam, Yevropada al-Xazin sifatida tanilgan optika asoschisi hisoblanadi. Olim rimlik tabibi Evklidning yorug'lik tabiati haqidagi tadqiqotlarini davom ettirgan. Qadimgi rimlik tibbiyot olimi Galenga ergashib, al-Haysam ko'zning tuzilishini o'rganib chiqadi va Platon hamda Evklidning inson qarashlari haqidagi g'oyalarining noto'g'ri ekanligini isbotlaydi. Biz yaqinda pandemiyani boshimizdan o'tkazdik va pandemiyada emlash, vaksinatsiya qanchalik muhim ekanligini biz o'zimiz tanamizda his qildik. Lekin mana shu vaksinatsiyani tarixiga qarasak, buni aynan o'sha musulmon olimlari Islom Renessansi davrida mana shu emlash kashf etilganini aytish kerak. Buni mana bu keyingi vaqtlarda e'tirof etilyapti. G'arbda Reizis nomi bilan mashhur bo'lgan Abu Bakr Ar-Roziy chechak va qizamiqqa qarshi emlash usulini kashf etgan. Bu avval qizamiq va bezgakni tabiatini aniqlaydi. U qonda qanday o'zgarishlar keltirib chiqarishini o'rganadi. Bu bezgak bilan har ikkala kasallikni asosini bu virus kasalligi hisoblanadi. Fanda bu har ikkala virusning nomi variola major va variola minor deb nomlanadi. O'sha vaqtda albatta bu texnik jihatdan bu viruslarni aniqlash, identifikatsiya qilish, ularni alohida xususiyat simptomlarini o'rganish imkoni bo'lmagan. Keyinchalik bu 20-chi asrga kelib bu viruslarni har tomon tadqiq etish ma'lum. Lekin Abu Bakr Roziy shu viruslarni, mana shu ikkala virusni qondagi xususiyatlari, qonga ta'sir etishi, organizmda, xususan bolalarda qanday belgi hosil qilishini birinchi o'rganadi va unga qarshi tabiiy vaksina tayyorlaydi. Va bu butun protsessni, butun biotexnologiyani bu Al-Jidari val Misbah degan kitobida hujjatlashtiradi, ya'ni o'sha kitobiga yozib chiqadi. Undan keyin bu kitob tarjima qilingan, qilinmagan haqida bir bahsli masala bor, lekin o'rta asrlarda o'sha musulmon yurtlarida kasallikka qarshi aynan Abu Bakr Roziyni usulida davolanadi. Endi qiziq jihat borki, 18-chi asrda Istanbulda ingliz elchisi oilasida yashaydi va bezgak bilan og'rib qoladi. O'sha vaqtda turk tabiblari shu elchimi yoki elchini oila a'zosinimi o'sha Abu Bakr Roziyni usuli va xalq orasida oddiy usul bo'lgan, hamma tabiblar buni o'zlashtirgan, ana shu usul davolaydi. Keyinchalik bu elchi mana shu davolash usulini Angliyaga olib boradi va o'sha vaqtda mashhur bo'lgan Edward Jenner degan vrach bo'lgan, tabib bo'lgan o'sha vaqtda ingliz vrachi o'shanga taklif etadi.
musulmonlarda bezgak va qizamiqni davolash usuli mavjud degan. Va Edward Jenner ana shu usulni Angliyada qo'llaydi-da va bugungi kunda aynan Edward Jenner vaksinatsiyani otasi hisoblanadi. Lekin olib qaralsa, mohiyatini olib qaralsa, butun uni texnologiyasi Abu Bakr Roziyning texnologiyasi asoslangan bo'ladi. Va bu 300 yil, 400 yilmi yoki 700 yilmi necha asrlar davomida musulmon dunyosi bu usul qo'llangan hisoblanganda. Abul Qosim Zahraviy esa g'arbda zamonaviy jarrohlik otasi deya tan olingan. U jarrohlikda 200 xil asbob ishlatgan. Olim tug'ishda qo'llagan usul g'arbda 500 yil keyingina joriy bo'lgan. Usmonli saltanat hukmdori Sulton Muhammad Fotihning ustozi Oqshamsuddin yevropalik olim pastordan 400 yil avval mikrobni kashf qilgan. Umurtqa sili va artrit kasalligini birinchi bo'lib alloma Abul Qosim aniqlagan. Ammo yevropalik ingliz doktori Pot undan 700 yil keyin bularni kashf etgan deya tarixga kirdi. Verem mikrobini topgani uchun Kochga Nobel mukofoti berilgan. Vaholanki bu mikrobni undan 150 yil oldin Sharq allomalaridan Kambur Vosim kashf qilgan. Bular tibbiyot sohasidagi yutuqlarimizning bir qismigina xolos. Endi ilm-fanning boshqa sohalarini olib ko'rsak, ulardagi yutuqlar tabiblarnikidan aslo orqada bo'lmagan. Masalan, kosinuslar teoremasini birinchi bo'lib Abu Rayhon Beruniy kashf qilgan. Biroq Yevropada fransuz olimi Veytga ushbu atamalarning egasi sifatida qaralgan. Birgina tibbiyot sohasini olib ko'radigan bo'lsak, yurtimizdan chiqqan ulug' olim va hakim Abu Ali ibn Sinona butun dunyo zamonaviy meditsinaning otasi deya tan olgani. Uni tibbiyotga oid Al-Qonun kabi shoh asari 16 asrgacha g'arbdagi barcha tibbiyot dorilfununlarida darslik qilib o'qitilgani, zamonaviy tibbiyot juda ko'p jabhalarda Ibn Sinodan o'rganganini, hatto meditsina so'zi ham uning nomidan olingani haqida gapirib o'tirmaymiz. Chunki bu dalillarni sharq va g'arbda hamma juda yaxshi biladi. Baxtiyor aka, shu o'rinda savol, nima uchun sharq allomalari o'sha o'rtasilarda yashab, yozib ketgan, kashfiyot qilgan ixtirolar bugungi kunda g'arb allomalarining nomi bilan atalyapti? O'sha vaqtda ko'proq Yevropani ta'siri kuchli bo'ldi. Ayniqsa bu sanoat inqilobi davrlarida o'sha jamiyatlar, xalqlar ommaviy ilmga yuzlangan jamiyatlar ilm-fan texnologiyalarni qo'llashga ehtiyoj sezib boshlagan mahalda o'sha Yevropa universitetlarida saqlanayotgan sharq allomalarining asarlari va o'sha kashfiyotlar sekin-sekin o'sha mana shu usulda o'zlashtirib boshladi. Endi hammasi o'zlashtirdi deb ayta olmayman, lekin o'sha hozir mana vaksinatsiya usulini ham yoki boshqa ayrim kashfiyotlar ham bu yerda o'sha jamiyatni ehtiyojiga muvofiq tarzda yetkazilganligi sababli o'sha birinchi bo'lib g'arbda nom e'lon qilina boshladi va e'lon qilinganda o'sha e'lon qilgan kishilar nomi bilan fan tarixda qoldi. Ulug' allomalardan biri Abu Yusuf Yoqub ibn Ishoq Kindi Eynshteyndan bir necha asr ilgari borliq va undagi hodisalar nisbiyligi g'oyasini kashf etgan. U optika sohasida jahonda birinchi bo'lib asar yozgan. Uning 11 ta asari zamonaviy arifmetikaga, 7 ta asari geometriyaga asos bo'lgan. Bunday dalillarni yana ko'plab keltirishimiz mumkin. Sharq allomalari nafaqat sharq olami, balki g'arb dunyosining ilm faniga ulkan hissa qo'shishgan. Bundan bir necha asrlar ilgari sharq olimlari asoslab bergan ilm fan, turli kashfiyotlar bugun yevropalik olimlarning dunyoga tanilishiga xizmat qilgan bo'lsa-da, biroq butun dunyo ularni o'zlari asos solgan fanlarning otasi sifatida e'tirof etaveradi. Baxtiyor aka, bugungi suhbat uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz.
Eslatib o'tamiz, bugungi suhbatdoshimiz biologiya fanlari doktori Baxtiyor aka Rasulov bo'ldilar. Baxtiyor aka, keyingi ko'rsatuvlarda xudo xolasa siz bilan yana suhbatlar uyushtirish niyatimiz bor. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Yana keyingi ko'rsatuvlarda siz bilan Oynai Jahon orqali ko'rishamiz.